Şahar 12. Umumtalim Maktabı'nın tarih ve hukuk fanı öğretmeni Jurayva Lola Ahmadov. Bugün sizlerge No Ananavi dersinden laf ayıp vermekçime. Bunu ben Adolat ülkesine sayıhat deyip atadım. Bunda öğretmenler Adolat ülkesine yedi borçlar için 4 orolga, 4 savollarga, cevap verişlerge doğru keladı. Birincisi bu komus orolu. Bunda öğretmenler ötken mavzu yüzünden akli hücum savollarga cevap verirler. Tezkor savol cevap verirdi. Konstitutsiyaga asosan. Bundan öt bölgenden keyin ikinci orolda blagon. Bunda öğretmenler ötken mavzu yüzünden hukuki domino oyunu teşkil etken ama bana şu hukuki domino oyununu oynaşadı. Bundan ötkenden keyin jumbo orolga kelamız. Bunda men özüm yangi mavzunu bayon qilib beraman o'quvchilarga, ya'ni 8-chi sinflarda O'zbekiston Respublikasida qonun chiqaruvchi organ haqida ma'lumot beraman va o'quvchilarni bu oroldan o'tishiga yordamlashaman, ko'maklashaman. Keyingi orol bu mahorat oroli, bunda mavzuni mustahkamlab olaman. Mahorat orolida o'quvchilar berilgan o'sha bo'sh o'tirmani yetishlariga to'g'ri keladi. Bu fanlar aro bog'lanish bo'ladi. Bu yerda harakatlar strategiyasi ham o'z ichiga oladi mana. Kubikning turli tomonlari, kubik masalan matematika fani bilan bog'liqligi, geometriya fani bilan bog'liqligi, ya'ni harakatlar strategiyasi ranglari va bu harakatlar strategiyasidan nimalar ta'sirlanishi o'quvchilardan so'rab olaman. Buni o'quvchilar aylantirib tashlaganlarda qaysi raqam to'g'ri kelsa, o'sha savolga o'quvchilar javob beradi va o'sha bo'sh qotirmaga borib javobini yozishga harakat qiladi. Mana yana kubikimiz 6 tomondan iborat. Men ana bu bo'sh o'tirmada 5 savol tuzganman. Oxirgi qismi bu priz. Men o'quvchiga sovg'a taqdim etaman bunda. Har qanday pas o'zlashtiruvchi o'quvchi ham huquq fanini o'qishga qiziqishi ortadi. Assalomu alaykum. Men Buxoro shahar 23-chi maktab internatining tarix fani o'qituvchisi Yuldoshova Zarifa Erkinovaman. Bugun men tayyorlab kelgan o'yinimizni Çapşaka deyip nomladik. Sababı okuvçilardan hem hazır cevaplik, hem çapkonlik, hem dikkat etibor talep etiladi. Bunda men beriladigan savollarni cevap edeceğim. Hamasi şu bor. Şu plakatımızda savol nima o'qiyman. Fakat çapkonlikla şu cevabını topup üstüne şap kılıp uruş istiyak. Demek o'qiyman. Buyuk Karlin otasının ismi? Barakamu. Robinson Crusoe asar muallifi Daniel Defoe. Birinchi jahon urushida qancha davlat ishtirok etgan? 8-ta juda ham to'g'ri. Oydagi maxsus chuqurlik. Rafi to'g'ri. Ulug'bek tomonidan bunyod etilgan madrasalar qayerlarda joylashgan? Samarqand, Buxoro, Xivoy to'g'ri. Tosh davrlarini ko'rsating. Paleolit. Shohrux Mirzo qachon vafot etgan edi? 1447-yil to'g'ri. Tangalarni o'rganuvchi fan. Numizmatika. Numizmatika. Buni o'quvchilarga qo'llasa juda ham qiziqarli chiqadi. O'quvchi keyin darsda ham diqqat bilan o'tirishga harakat qiladi. Bundan faqat plakatda, dars davomida bo'l bilan doskadan foydalansak ham bu usulimiz juda yaxshi natija beradi. O'quvchilarning fanga bo'lgan qiziqishi ortadi. Undan tashqari ikkinchi yana bitta metodimiz koronavirus metodi edi. O'tgan yil pandemiya hammani pandemiya juda ham bir yomon ahvolga solib qo'ydi. Men shu darslarim davomida birta davrga oid ma'lumotlarni yozib qo'yaman, faqat uning ichida bitta boshqa ortiqcha virus bo'lib tushgan so'z bo'ladi. Ana shuni qo'ygan vaqtimda o'quvchilar o'sha virus bo'lib tushgan so'zni aytishi kerak. Demak, hozirgi zamon bilan bog'lagan holatda ochiq darslarimizda, umuman oddiy darslarimizda ham shu metodlardan foydalanishga harakat qilaman. Men Buxoro shahar huquq fan o'qituvchisi Aminova Zilola Nigoronaman. Mana dekabr oyi tarbiya, tarix va davlat va huquq asoslari fanlari oyligi bo'lganligi sababli biz huquq darslarimizda turli xil interfaol usullardan foydalansak, albatta o'quvchilarning fanimizga bo'lgan qiziqishlarini ortishiga yordam beramiz. Demak, aziz o'qituvchilar, bugungi men sizga tavsiya qilmoqchi bo'lgan texnologiya ham quyidagicha. Bu bilimlar taxtachasi deb nomlanadi. Bilimlar taxtachamiz 3 xil rang bilan ifodalangan va 3 ta xaltachadan iborat. Uchala taxtachamizda 3 xildagi savollar yozilgan. Ya'ni
Kök hava rangdagi xaltachamizda 5 ballik baholar, ya'ni huquqiy vaziyatlardan tashkil topgan savollar. Qizil rangli xaltachamizda esa huquqiy atamalardan tashkil topgan 4 ball bilan baholanadigan baholar bilan baholanadi. Keyingi oxirgi xaltachamiz esa yashil rangda bo'lib, bunda huquqiy testlar joylashgan va bunga javob bergan o'quvchilar esa 3 ball bilan baholanishadi. Har bitta guruhning sardorlari savollarni tanlashlaridan oldin guruh sardorlari doskada taklif qilinadi va mana shu muruvvatlar yordamida qaysi xaltachadagi savollar kerak ekanligini biz ranglar orqali va unda yonib turgan chiroqlar orqali aniqlab olishimiz mumkin. Va bu metod orqali o'quvchilarda raqobat kuchayadi, bilimga bo'lgan qiziqish kuchayadi. Bugungi kunda fan va texnika rivojlanganligi uchun ham o'quvchilarga o'ziga xos qiziqish uyg'otadi degan umiddaman. Buxoro shahar 23-son maktab-internatning texnologiya fani o'qituvchisi Ahmedova Muhabbat Mirzayeva. Bugungi seminarda men o'zimning o'yin ichida o'yin deb nomlangan metodim bilan ishtirok qilyapman. Bu metodda o'quvchilarning tezkor savollarga javob berish aniqlanadi. Birinchi navbatda men o'yin ichida o'yin bo'lgan savol-javoblarda Yangi yil bayramiga yaqin bo'lganligi uchun tarix fanidan qiziqarli savollar tuzganman va archachalardan foydalanganman. Ular raqam bilan raqamlangan. O'quvchilar bu raqamni tanlaganda o'qituvchi qo'lida savol bo'ladi. O'qituvchi savolni o'qiganlarida mana bu aylanma harakatlanadigan ko'rgazmamizda javoblar yozilgan bo'ladi. O'quvchi tez va chaqqonlik bilan javobni topib olish kerak. Javobni topgandan keyin ikkinchi imkoniyat beriladi. Mana bu yerdagi savolni olib, o'quvchi o'qib, buni ichidagi savolga ham javob berishlari kerak bo'ladi. Savolga javob bergandan keyin o'quvchi o'qituvchi tomonidan taqdirlanadi. Demak, buni yasalish usulini ham aytib o'tmoqchiman. Oddiy yaroqsiz holatga kelib qolgan soatni olib, unga kartondan aylana shakl olinadi. Ustki qismi ham aylana shaklda olinadi. O'rta qismida uni ajratib olish uchun sim qo'yganman. Simni olib, boshqa fanlarda ham foydalansa bo'ladi. Ichidagi uning ma'lumotlar yangilanadi. Agar bu metodimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, tayyorlab ko'rasizlar degan umiddamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Aziz ustozlar, hamma masalan duru javoblar yig'sa, biz bilim sandig'imizga bilim yig'amiz. Ya'ni ballarni yig'amiz. Masalan, guruhlar bo'lingandan keyin mana ballar rag'bat kartochkalarini har bir guruh javobiga beramiz va oxirida baholashda qanday baholaymiz? Mana ofarin 5 ta burchak bo'lgani uchun 5 ball hisoblanadi. Ofarin balli bilan o'quvchi baholanadi. Yoki 4 ball olgan o'quvchi barakalla. Mana 4 ta burchagi bor, barakalla rahmat kartochkasi bilan baholanadi. Agar o'quvchi biroz bir ta savolga javob bersa, unga harakatdir, ya'ni 3 burchak 3 ball qo'yiladi. Mana shunday baholash orqali ham o'quvchilarni mashhur fanga qiziqtirib borish mumkin bo'ladi. Demak, biz hamisha ballar yig'ib bilim sandiqlarimizni to'ldirib boramiz.